Tushimda Alloh bilan gaplashdim. Undan so'radim: "Nega yomon narsalar doim yaxshi insonlarning boshiga keladi?" Alloh qalbimga shuni ilhom qildi: Eng kuchli daraxtlar ham eng kuchli shamollar bilan sinaladi. Har imtihon seni yanayam sabrli, yanayam kuchli qiladi. Yana so'radim: Nega o'zimni bunchalik yolg'iz his qilyapman? Alloh qalbimga dediki: Meni ko'rolmasliging yoningda emasman degani emas. Senga shox tomiringdan ham yaqinroqman. Jimlikda ham sen bilanman. Men yana so'radim: Har narsa bir kun yaxshilanadimi? Meni taqdir qilgan baxtim ham seniki emas. Sabr qil. Har qiyinchilik ortidan bir yengillik keladi. Shamollar tugaydi, quyosh yangidan chiqadi. Qo'rqib so'radim: Bu yuklarni ko'tara olmasam-chi? Alloh qalbimga huzur berdi. Alloh hech kimga kuchi yetmaydigan yuk bermaydi. Sen zaif bo'lganingda kuchni beradigan menman. Ko'z yoshlarim bilan pichirladim: Gunohlarim ko'p bo'lsa ham meni sevasanmi? Men tavba qilgan qullarimga cheksiz marhamatliman.